Mayli, jahonni ham ishini rivojini bersin. Mana mashinalarni olib kelib oldi, u yaxshi qabul qilib oldi. Allohim ish buyog'iga yo'lni yuzini yorug' qilib, ishlarini rivojini berib, Allohim topganiga Alloh baraka bersin. Ishini rivojini bersin. Alloh rozi bo'lsin. Allohu akbar. Sog' bo'ling. Xayrli qilsin mana. Bitta mashinani o'tkazib berganimizni buyurtma asosida yanvar oyida birinchi mashina olgandilar, mart oyida ikkinchi mashina. Keyin tavsiya asosida yana, xudo xohlasa, ikkita xonjini olib ketishyapti. 25-yil bu xonjilar, 24 emas. Keyin indeksi qidirib chiqib 2025 yil topa olmadim. 2005 25 men endi ko'rdim mana shu Honjiyni. Men Toshkentda ko'rmadim hali. Honji mashina. Baraka topsinlar. Zavoddan aynan akalarimiz uchun заказ qilingan. Yilini ko'rsatib qo'yay, maylimi, aka? Aynan 25-yil akalar uchun заказ qilib olib keltirilgan mana. Akam kutdilar lekin.